Qadrli bolajon, men sizga hozir Valentina Osievaning Qaysi bir oson deb nomlangan hikoyasini o'qib beraman. Uch bola o'rmonga qarab jo'nashdi. O'rmonda maymunjon, qo'ziqorin va qushlar ko'p edi. Bolalar maymunjon va qo'ziqorin terib, o'ynab yurib, kech kirganini bilmay qolishibdi. Uylariga qaytgani qo'rqibdilar. Kechikkanimiz uchun uydagilar rosa adabimizni berishadi. Bolalar yo'lda to'xtab, yolg'on gapirsakmikan yoki rostini aytsakmikan deb maslahatlashishibdi. Bir bola: "O'rmonda meni bo'ri taladi deyman. Otam qo'rqib ketib, meni urishmaydi." Ikkinchi bola debdi: "Men bo'lsam, yo'lda bobomni uchratdim deyman. Oyim sevinganlaridan meni urishmaydilar." Uchinchi bola: "Men rostini aytaman. Rost gapirish yolg'on gapirishdan osonroq," debdi. Shundan keyin bolalar uy-uyiga tarqalishibdi. Bolalarning bittasi "Meni bo'ri taladi," deb aldab turgan paytda birdan uyiga o'rmon qorovuli kelib qolibdi. Qorovul: "Yo'q, u taraflarda bo'ri bo'lmaydi," debdi. Otasining jahli chiqibdi. Bolasini kech qolgani uchun bir urishsa, yolg'on gapirgani uchun battarroq urishibdi. Ikkinchi bola endigina onasiga "Bobomni uchratdim," deb turgan ekan, birdaniga bobosi mehmon bo'lib kelib qolibdi. Yolg'on gapirgani uchun onasining jahli chiqibdi. Kech qaytgani uchun bir urishsa, yolg'on gapirgani uchun battarroq urishibdi. Uchinchi bola hamma gapning to'g'risini aytib, aybini bo'yniga olibdi. Faqat xolasi biroz koyibdi-yu, gunohidan o'tibdi. Qadrli bolajonlar, bejizga xalqimizda "Boshingga qilich kelsa ham rost so'zla" deb aytishmaydi. kitob.uz virtual bilimlar manbai.